وقوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الله بو آيات قسميات قلب إتوات وتأكيد لب تأكيد كسازوار بوغان لفظلر سبب بو سوز حقيقة تأكيد كسازوار. ولقد بعثنا بز هر بت أمتك پیغمبر جونتك و ularga etilgan gap shu bo'ldiki u'budulloh Allohga ibodat qilinglar vajtanibut tagut tagutdan uzoq bo'linglar. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Alloh subhanahu va taolo tepadagi o'tgandagi darslarimizda aytganimizdek Alloh bandalarini bekordan bekor tashab qo'ygani yo'q, balkim ularga payg'ambar jo'natgan. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Qaysi bir ummat bo'lsa-ki Allah unga payg'ambarlarni jo'natgan. Ana shu payg'ambarlarga birinchi bo'lib qavmiga yetkazishligiga vojib qilingan masala u an'ibudulloh, Allohga ibodat qilishlik. Allohning yolg'iz o'ziga ibodat qilishlik, vajtanibut tagut, tagutdan uzoq bo'lishlik. Demak, payg'ambarlar jo'natilishligidan hikmat, birinchidan ana shu jo'natilgan qavmga hujjat qoyim qilishlik maqsad. Alloh aytadiki, "Rusulan mubashirin va munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allohi hujjatun ba'da ar-rusul." Va shuningdek ana shu payg'ambarlarga shuningdek ana shu payg'ambarlarga iymon keltirganlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatishlikdir. To'g'ri yo'lni ko'rsatishlik payg'ambarlarning minnati, payg'ambarlarning mas'uliyati. Ana shular odamzodga Allohning yo'li bilan shaytonning yo'lini farqini etib jannat yo'lini ko'rsatib beradigan shaxslar, shular payg'ambarlardir. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo har bitta ummatga payg'ambarlarni jo'natib, ularga vahiy qilingan narsa Allohning yolg'iz o'ziga ibodat qilishlik va tog'utdan uzoq bo'lishlik.